Nima bilan shug'ullanmoqchi ekaningizni bilmoqchi edim. To'g'risi, boksdan ketganimdan so'ng nima bilan shug'ullanishim haqida gapirish biroz mushkul. Faqat shuni bilamanki, hayot qisqa. Keling faraz qilamiz. Siz 30 yoshdasiz. Agar 30 yoshda bo'lsangiz, ko'p bilimga ega emassiz. Men buni sizga isbotlab beraman. Boshlanishiga 30 yil mobaynida kunlik 7-8 soat uyqingizni ayirib tashlaymiz. Tug'ilganingizdan boshlab 30 ga to'lguningizga qadar bo'lgan muddatning taxminan 8 yilini uyquda o'tkazgansiz. Xo'sh, 30 yilda taxminan 8 yil uxlagan bo'lsangiz, shu 30 yilning qancha muddatini yo'lga sarfladingiz? Uydan telestudiyaga, yana uyga, boshqa mamlakatga, cherkovga, hayotingizning 2 yilini siz shunchaki yo'lda o'tkazgansiz. 8 yil uyqu, 2 yil yo'l. Bizda hammasi bo'lib 30 yil bor edi. Amerikada 12-chi sinfgacha qancha vaqtimizni maktabga sarflaymiz? Kunda 6 soat. 12 yil davomida kunda 6 soat sinfda o'tirasiz. Demak, 3 yil. Yaxshi. 2 yil yo'l, 8 yil uyqu, 3 yil maktab. Qancha kino ko'rgansiz? Vaqtingizning qanchasini ko'ngilxushliklarga sarflagansiz? Qancha kinolentalar, teatrlar, beysbol o'yinlari? Taxminan 2 yil ko'ngilxushliklar bilan o'tgan. Haqiqatni aytayotganimni bilib turibsiz. Xullas, bir nechta farzand orttirib, uyning ipoteka to'lovlarini to'lab bo'lganingizda siz 60 yoshda bo'lasiz. Ha, hayot chindan ham qisqa. Sizning uyqingiz, yo'llaringiz, maktabingiz, ko'ngilxushliklaringizni hammasini hisobga olsak, siz yarim umringizni hech narsa qilmay o'tkazdingiz. Bu bilan nima demoqchiman? Men hozir 35 yoshdaman. 30 yildan keyin esa 65da bo'laman. Bu paytda men nima ham qila olardim? Bilasizmi, keyingi 30 yil nima bilan shug'ullanaman? Afsuski, bu yillarning 9 yilini uxlab o'tkazishimga to'g'ri keladi. Amerika bo'ylab kuniga 6-7 mil masofa bosib turishimga to'g'ri keladi. Demak, 4 yilim yo'lda o'tadi. 9 yil uyquda. Televideniya, kino va boshqalarga taxminan 4 yil. Xullas, 30 yildan taxminan 16 yilini shaxsiy ehtiyojlarimga sarflarkanman. Har birimiz shunday qilib o'z umrimizni qismlarga bo'lib chiqishimiz mumkin. Qolgan 16 yil nima qilaman? Qila olishim mumkin bo'lganlarning eng yaxshisi nima? Agar bilsangiz, Allohning oldida javob berishga tayyorlanish. Dang'illama uyim, o'z biznesimga ega ekanim, boksga o'rgatish bilan shug'ullanishim hech biri meni jannatga yaqinlashtira olmaydi. Bu yerdagilarning qancha qismi Allohga ishonadi? Bu yerdagilarning qanchasi quyosh, oy va yulduzlarni yaratgan kuch borligiga ishonadi? Nechta odam bular o'z-o'zidan paydo bo'lmaganiga ishonadi? Hammasining yaratuvchisi bor. Kimlardir Alloh yo'q deb o'ylaydi. Ularning barchasini Alloh yaratganiga ishonmaydi. Men sizga mana bu stakanni ko'rsatsam, uni hech kim yasamagan, u o'zini o'zi yasagan desam, nima deysiz? Bunga ishonasizmi? Bu narsa o'zini o'zi yaratgan deganimga ishonasiz? Yo'q. Sen ham ishonmaysan, to'g'rimi? Men shunchaki bunga ikkilanish bilan qaraydiganlar borligini tushuntirmoqchiman. Mana shu telestansiya o'z-o'zidan paydo bo'lgan, hech kim qo'lini ham tekkizmagan desamchi? Bu holda sen menga aqldan ozibsan shekilli deb aytasan. Agar men egningdagi kiyim o'zidan o'zi tikilib qolgan, uni hech kim tikmagan, u o'zini o'zi yaratgan desam, sen menga ishonmaysan. Demak, kiyiming o'zidan o'zi tikilib qolmagan bo'lsa, stakan o'zidan o'zi yasalib qolmagan bo'lsa, bu bino o'zidan o'zi bunyod bo'lmagan bo'lsa, u holda qanday qilib oy u yerda paydo bo'lib qoldi? Yulduzlar, Yupiter, Neptun, Mars, Quyosh qanday paydo bo'ldi? Tabiatchi, qanday? Agar bularni kimdir hikmat bilan yaratgan bo'lmasa, albatta. Xullas, men bizlar imtihon qilinishimizga ishonaman. Shunday qilib men boksdan ketganimdan so'ng Alloh bilan yuzlanishga tayyorlanaman. Chunki istalgan payt men uchayotgan samolyot qulashi natijasida halok bo'lishim mumkin. Axir bu mamlakatda ba'zan samolyotlar falokatga uchrab turadi-ku. Axir har kuni odamlar o'lmaydimi? O'zimning do'zaxga tushishim va u yerda abadiy kuyib yonishimni tasavvur qilish shunchalar dahshatliki.
Men hozir o'zimning javobimni sizlarga tushuntirib berish uchun atrofga ortga bir nazar tashladim. Sen menga shunday savol berdingki, men bu savolga shunchaki oddiy javob bera olmasdim. Moksdan ketganimdan keyin men insonlarga yordam berish uchun bor imkoniyatlarimni ishga solaman. Mana bu yerda biroz pul kerak bo'lgani uchun bir to'da yigitchalar bilan butun Amerikani bosib o'tgan Johnny Walker o'tiribdi. Kimdir meni ularga yordam berishim uchun chaqirdi. Alloh meni Joe Frazerni mag'lub qilganim uchun olqishlamaydi. Unga mening Joe Frazer bilan bo'lgan janglarimning qizig'i yo'q. Allohga boylikning ham, qanday millatdan ekanligingning ham mutlaqo qizig'i yo'q. Alloh bizning bir-birimizga bo'lgan munosabatimiz, bir-birimizga yordam berishimizni kuzatadi. Shuning uchun men o'z hayotimni jamoaviy xayriyalar, odamlarga yordam berish, ularni birlashtirish yo'lida o'z nomimdan foydalanishga bag'ishlamoqchiman. Diniy qarashlar tufayli insonlar bir-birini portlatib tashlayapti. Bizga bu dunyoda ahillikda yashashimizga yordam beruvchi kimdir kerak. Men o'limimdan so'ng jannatga kirishni xohlayman. Biz o'zi qancha umr ko'ramiz? 80 yilmi? Bizning imkoniyatlarimiz bir-biridan farqli. Kimdir 20 yildan keyin o'ladi, kimdir 50, kimdir 30 yildan keyin. Boshqa birov esa 6 yoki 7 yildan keyin. Biz hammamiz baribir yaqinda o'lamiz. Faraz qilaylik. Bizga yashashimiz uchun 125 yil berilgan yoki 250 yil. Va biz bu yillarning 145 yilini jinsiy ehtiyojimiz uchun sarf qilsak, nima bo'lganida ham oxir oqibat baribir o'lamiz. O'lim haq. Bu haqiqiy hayot emas. Haqiqiy hayot sening ichingda. Sening tanang qariyapti. Kimdir hozir ko'zguga qaraydi va tishlari yo'qligini, sochlari to'kilayotganini ko'radi. Sening tanang charchaydi, lekin ruhing va qalbing hech qachon charchamaydi. Ular abadiy yashaydi. Bir kun kelib ruhing tanangni tark etadi. Demak, biz Allohning sinovidamiz. U bizning bir-birimizga bo'lgan munosabatlarimizni, bizning jannatlarda uyimiz bo'larmikan deb harakat qilayotganimizni ko'rib turibdi. Bu moddiy dunyoyimiz uzoq cho'zilmaydi. Bu bino uning egalari olamdan ko'z yumganidan so'ng ham turaveradi. Angliyada ko'plab qirollar va qirolichalar bo'lgan. Ular hozir hayot emas. Hozirgilar ham qachondir vafot etadi va keyingilar keladi. Biz bu yerda qola olmaymiz. Biz bu narsalarning vaqtinchalik egasimiz xolos. Hatto sizning farzandlaringiz ham sizniki emas. Meni aldayapti deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Sizning ayolingiz ham sizniki emas. Men ayolim bilan ajrashganman. Endi mening 4 farzandim boshqa erkakni ota deyapti. Sen o'z farzandlaringning ham, hatto o'z oilangning ham egasi emassan. Nimaga men bunday deyapman? Hayotda eng muhim narsa o'limingdan keyin sen bilan sodir bo'ladigan voqealardir. Jannatga tushasanmi yoki dozoqqa? Bu abadiydir. Abadiylikning davomiyligi qanday? Masalan, Sahroi Kabrni olaylik. Bu sahroda juda ham ko'p qum bor, to'g'rimi? Va tasavvur qilingki, birgina qum zarrasi bu 1000 yil. Sen esa vafotingdan keyin dozoqga tushasan va u yerda adoqsiz ravishda kuyib yonasan. Bu qancha davom etadi? Tasavvur qilishga urinib ko'ringchi. Sahroi Kabrni faraz qiling. Har bir 1000 yillikdan keyin siz birgina qum zarrasini ortda qoldirasiz. Toki qum tugamagunicha. 1000 yil kutdingiz. Bitta qum zarrasini oldingiz, ikkinchi qum zarrasini olish uchun yana 1000 yil kutasiz. Sahroda qum qolmagunicha shunday davom etasiz. Qanchaligini tasavvur qila oldingizmi? Amerika paydo bo'lganiga endigina 200 yil bo'ldi. Mingacha hali yana 800 yil kerak. Bularning barchasi meni qo'rquvga soladi. O'lganimdan so'ng dozoqqa tushsamchi? Men samolyot bilan parchalanib ketishim mumkin, chunki muntazam ravishda safarlarda yuraman. Dozoqqa tushsam, Alloh mening ruhimni imtihon qilsa, men insonlarni o'ldirishim, o'g'irlik qilishim mumkin. Federal qidiruv bo'limi, Scotland Yard meni jazolay olmasligi mumkindir. Lekin o'lganimdan so'ng buning iloji yo'q. Kimdir meni kuzatib, shaxsiy ishimni yuritib turibdi. U paytda men hech qayerga yashirinib ola olmayman. Men abadiy dozoqda yonaman yoki jannatga tushaman. Demak, ushbu 16 yilimni qanday o'tkazaman? Alloh bilan yuzlanishga tayyorlanaman va eng yaxshi joyga tushish uchun harakat qilaman. Mana shu mening umrimning mazmuni.